Oshda yorlashni ko'pchiligimiz bilamiz. Yog, go'sht, piyoz, sabzi va guruch asosan shu masalliqlar jamlanmasidan iborat shoh taom yana qozonlarda pishirildi. Bu gal qarshi iqtisodiyot va pedagogika oliygohlari talabalari o'z mahoratlarini namoyish etishdi. Qarshi shahridagi iqtisodiyot va pedagogika universitetiga talabalar kuniga bag'ishlangan tadbirimiz bo'lib o'tdi. Bu tadbirda bizning universitetimizdagi talabalarimiz osh tanlovi, o'zlarining osh tanlovi iqtidorlarini keyin esa rasm chizish, musiqa, san'at, sport turlari bo'yicha o'zlarini iqtidorlarini namoyon etdi. Osh tanlovida faxrli birinchi o'rinni oldi. Bu bizda kelajakda o'z oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishishda yordam beradi. Xalqaro talabalar kuniga bag'ishlangan ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar qiziqarli bo'ldi. Ayniqsa, namoyish etilgan sahna ko'rinishi barchaga o'zgacha kayfiyat ulashdi. Har bir ijro esa esda qolarli bo'ldi. Hammamizga bu bayram muhim ahamiyat kasb etadi, chunki hozirgi o'sib kelayotgan yosh avlod yaxshi tarbiya berish, yaxshi sifatli bilim berish uchun biz iqtisodiyot va pedagogika universiteti o'qituvchilari, professor o'qituvchilari har doim biz tushaymiz. Bugungi kunda berilayotgan imkoniyatlardan albatta yaxshi va oqilona foydalangan holatda talabalarimizni yaxshi resurslardan foydalangan holatda an'anaviy darslar, interaktiv darslardan foydalangan holatlarda biz dars o'tmoqdamiz. Bu talabalarga kelajakda ish faoliyatiga, o'qish faoliyatiga qiziqishlarini oshirib bormoqda. Bizni asosiy maqsadimiz yoshlarni kelajakda vatanparvarlik ruhida tarbiyalash. Albatta, ularni yetishib chiqayotgan yoshlarni albatta ularda vatanga bo'lgan muhabbatni rivojlantirish, muhabbatni jo'sh urdirish bizning asosiy vazifamiz. Iqtisodiyot va pedagogika universitetimizni axborot texnologiyalari va raqamli iqtisodiyot fakultetida o'sha hovlisida juda ham chiroyli bir bayramona tarzda bo'lib o'tdi. Talabalarimiz o'z iqtidorlarini namoyon etdilar. Milliy qadriyatimiz hisoblangan osh festivali bo'lib o'tdi. Har bitta regionni o'ziga xosligi bor. Masalan, Samarqand, Farg'ona, Toshkent va hokazo. O'ziga xos bir o'sha nima deymiz, oshni ham yaratilish san'ati borda. Talabalarimiz tomonidan chiroyli mana shu o'zlarini demak, iqtidorlarini namoyon etib, chiroyli oshlarni tayyorlashdi. Yoki talaba qizlarimiz, yigitlarimiz o'zlarini, demak, o'sha rasm chizish bo'yicha mahoratlarini ko'rsatib, ular ham chiroyli bir, demak, san'at asarlarini namoyon etdilar bir ko'rgazma tarzida. Milliy an'ana va qadriyatlar yana bir marta yoshlar tomonidan ko'rsatib berildi. Ilm o'quvchilar iste'dodi yig'ilganlar e'tirofiga sazovor bo'ldi. Oyijonni shampunlarni bilmasdan ishlatib qo'yganim uchun. Men bilib qilgan hammasini bilaman. Mana sotingni qattiq qo'ysa o'lasanmi? Ayyom ko'tarinki ruhda o'tdi. Mustaqil bilim oluvchi. Ilm maskanida o'qiyotganlarga nisbatan shunday ta'rif beriladi. Talabalik esa oltin davrdir. Shunday damlarni behudaga o'tkazmayotgan kelajak bunyodkorlari maqsad va rejalarini bayram sabab yana ham mustahkamlab oldilar.